Tez ilon qizil dumli qirg'iylar juda tez ilonlar bo'lgan chig'anoqli ilonlar bilan kurashayotganda dumlari yordamida ilonlarni chalg'itadi va ilonga panjalari bilan birdaniga hujum qiladi. Bu haqda gapirgan boshlovchi qirg'iyni X ga qiyoslaydi. Yetti berdimi? To'g'ri javob matador. Qizil mato bilan matadorlar daxlini chiqarib tomosha ko'rsatadi. Bundan keyingi savol haqida savolni qaytaraman. Usmonli turklar sultonlarining g'alati odatlari haqidagi maqolada yoniga xos odati eslab o'tiladi. Sulton Selim Kazak jangchisining bu ishni qilishi uning oiladagi yoki avloddagi so'nggi vakil ekanligini bildirgan. Savol: bu ishni alifboda yonma-yon keluvchi harflar bilan talashish odati bor va bizda ham odatga ko'ra poyondozni qo'lga kiritgan yigit keyingi navbatda uylanadi. Bloger Nurbek Alimov bunaqa poyondozlarni X ning o'zbekcha analogi deya ataydi. Savol: X ni ikki so'zda yozib bering. Vaqt ketdi. Saidxo'ja aka bildi. To'g'ri javob. 5 gacha sayman. 1 2 3 4 5 Kelin gulotlarni bilasizlar. Yevropada o'sha kunlarga kelib boradi. Ko'rishdik. Kamron darsing boshlanmadimi? Ya aytmayman. Sakkizdagi 1 ball. 11 qo'ydi. 1 ball. 9daga gul otish debdi. 1 ball. 10ga Hitler otish deganmiz. 1 ball. 7ga 0. 8 otash bo'ldi. Beş. Mana bu kim ism yozmayapti umuman nom sinfini. Sizlarkimi? Yer bunkeri kimiki? 8 shuncha o'qinglar deganmiz. Diqqat, eshitamiz. Chingizxonning otasi
Salim Opovic. To'g'ri javob Xotun. Misol uchun Furqon. To'g'ri javob Gulliverning sayohati asaridagi Laplandiya. Peter Pan'dagi davlat debdi. Nima? Qaysi davlat? Susanbil debdi. O'zbekiston 2001-yil 15-iyun kuni a'zo bo'lgan tashkilot nomida ham ushbu shahar nomi bor. Savol, shahar nomini yozib bering. Shahar nomiga tashkilot beramiz. 11lar topmasa uya. Alar. Shunga hayron qoldim. Hop, bu kitobdan foydalanmaydi. Ana. Video olasana. To'g'ri javob. Mayli, ertaga ketadigan odamlar. Ertaga ketadigan odamlar. To'g'ri javob sentyabr. Hamma topdimi? Keyin deb ham ataladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Mo'ynoq tumanida joylashgan bolalar sog'lomlashtirish oromgohi ham ushbu qissa nomi bilan bir xil. Ushbu asar nomini yozib bering. Masal. O'zi mashina. İçime. O'zi iPhone 7 bor. Hemen gidemiz. Asarga Tartiblik kunmi uni. emas, Qaytib lager shunaqa nomlanmaydi-ku. oq kema. Ko'p. Ko'rarim. Bo'ladi. Ha, buni hisoblamanglar. Yo'q, topmayman. Men odam emasman. Ya sizlarga futbol o'ynagan bor bo'lsin. Futbol o'ynagandami? Nima uch? Ana Real Madriddagi formasi. Men o'zim o'ynaydigan raqamni aytdim. O'zbekistonnikida 9 deydi. Yo'q. O'zbekiston formasida yo'q, qarang, O'zbekiston formasida tushganimizda umuman hech qaysi raqam yo'q edi. Bez raqamni o'ylaydi. Buni oxirgi javobini kitobdan qarab oldi. 9-sinf kimyosidan oldi. To'g'ri. 1 va IS-2 tanklari unga atab nomlangan bo'lib, u tug'ilgan Gori shahri uyumi. To'g'ri javob Stalin. Yosif Stalin. Bo'ldi, endi stop. Tamam. Hop. Bo'lag'ang. 5-sinf, ya'ni legenda jamoasi 9 ball. 10-sinf 05 jamoasi 8 ball. Bular gap yo'q, yaxshi ot keyin chopadi dedi. Boshda polni o'ylaydi. Polni topdi keyin. Keyingi 7-A jamoasi Nuriddin aka 9 ball. 8-D jamoasi bechoralar ustoz topamadida bular 6 ball. Odam topamadiki ustoz. 8-B jamoasi Kamron o'ynadi, keyin Ulug'bek aka keldi 10 ball. 8-A jamoasi Good morning teacher. Afternoon. 10 ball.
8A jamoasi 10 ball dedimi? Xo'p, 9D jamoasi Otash polvon 9 ball. Jamoasi 4 ball. Sizlarga ko'rsatish nimadir yetishmadi. 9-A jamoasi 8 ball. U 7 ya'ni septem so'zidan kelib chiqqan. Savolni qaytaraman. Garchi 9-chi. To'g'ri javob Stalin. Yosif Stalin. Bo'ldi, endi stop. Jamoasi 4 ball. Sizlarga ko'rsatish nimadir yetishmadi. 9-A jamoasi 8 ball.